O'zbekistonda dindorlar va diniy erkinlik faollari chiqish vizasini olish hamda mamlakatga kirish bilan bog'liq mushkulotlarga duch kelmoqda. Qarorgohi Osloda joylashgan diniy erkinliklarni ta'rif qiluvchi Forum 18 tashkiloti bu haqda bayonotda. The Uzbek government has very tight controls on who can leave the country. O'zbek hukumati sovet davridan qolgan avir tizimini saqlab qolgan holda chetga chiqmoqchi bo'lganlar ustidan kuchli nazorat o'rnatgan va hozir shu tizim orqali shubhali ko'ringan dindorlarning chet davlatlarga chiqishlariga to'sqinlik qilyapti, deydi Forum 18 tashkiloti vakili Felix Korli. Tashkilot faoliga ko'ra, chiqish vizasini ola olmayotganlar orasida haj safariga otlangan o'zbekistonlik musulmonlar ham bor. People authorized to go on the Hajj pilgrimage to Mecca, even then some of them are denied exit visas. Forum 18 O'zbekistonda haj safariga rasman ruxsat olgan fuqarolarning arimlariga ham chiqish vizasi berilmagan holatlarni ham o'rgandi, deydi Korli. Shuningdek, nasroniy hamda Yahvo guvohlar deb ataluvchi diniy guruhlarning ayrim mansublari ham mamlakatdan chiqish vizasini, ayrim xorijliklar esa O'zbekistonga kirish vizasini olish mushkulotlari bilan yuzma-yuz kelishgan. Can change in individual cases, but it's very difficult to know why. Har kimning vaziyati har xil, lekin nimaga rasmiylar bunday shaxslarga viza berishdan bosh tortayotganini tushunish qiyin. Avir idoradagi rasmiylar buni sabablarini aytishmaydi, deydi Felix Korli. Haj safariga otlangan fuqarolarga ham chiqish vizasi rad etilayotganini Xorazmdagi Najot inson huquqlari tashkiloti rahbari Hayitboy Yoqubov ham tasdiqlaydi. Mana sana aviring o'tmadi yoki bir falonchi yerda bir texnik kamchiliklar bor ekan degan narsalarni ro'ji qilishadi ular. Shu bilan shu hajga boruvchi bir niyat qilgan odamlar shu ketmay qolishadi. Sovet davridan qolgan chiqish viza tartibi tufayli O'zbekiston fuqarolari o'zlari istagan mamlakatga istagan paytda ketisha olmaydi. 2 yilga ruxsat beruvchi chiqish vizasini olish jarayoni 1 hafta, ba'zida oylab yozilib ketishi mumkin. Shuningdek, mazkur cheklovlar tufayli odamlar katta miqdorda pul berib ishlarini bitkizishga intiladilar. Ba'zi hollarda chiqish vizasini olish bir necha yuz dollarga tushishi mumkin. Ertagacha, agar u bugun borsa ham ertagacha. Mana shuna qilib shu odam 1 oy davomida ertaga degan gapni ishlatdi xolos. Lekin qonun bo'yicha ko'rsatilgan muddat bor. Bu muddatga hech kim amal qilmaydi. Ularning ustidan hech qayerga shikoyat qilib bo'lmaydi. Mana ertaga kel degan gapni eshitgan odam, masalan, bu xodimga ishonib bilet olib qo'yadi yoki boshqa ish qiladi, o'zini rejalashtirgan ishlari bor, shuni qilishga ketadi. Lekin ko'rinib turibdiki, ertaga kelsa ham unga yana seniki tayyor emas, yana ertaga kel. Mana shunga qiynash holatlari, kutish holatlari mavjud. Najot tashkiloti rahbarining o'zi ham viza olish uchun murojaat jarayonida yuqoridagi muammolarga duch kelganini aytgan. O'zbekiston Markaziy Osiyoda fuqarolarning chet elga chiqishi uchun maxsus ruxsatnoma beriladigan yagona davlat bo'lib qolmoqda. Xorazmlik 45 yashar Oyposhsha esa so'nggi yillarda O'zbekistonda biometrik pasport yo'lga qo'yilganidan so'ng chiqish vizasini olish qaytanga yengillashtirganini aytadi. Problema yo'q. Hamma ariza yozilib, kerakli hujjatlar topshirilgandan keyin 10 gun ichida telefon qoldirasiz, telefon atadi, tayyor bo'ldi deb, tayyor bo'lganini borib olib, problemasi yo'q lekin. Chiqish vizasini olish yengillashgani haqida boshqa o'zbekistonliklar ham ozodlikka aytishgan. O'zbekiston Ichki ishlar vazirligining o'z ismini aytmagan xodimiga ko'ra esa, chet elga ketayotgan shaxslarga 2 yilga chiqish vizalari berish jarayoni hujjatlarni ko'rib chiqish 15 kun, ba'zi hollarda bu muddat zarurat bo'lganida 30 kungacha cho'zilishi mumkin. Xorijga chiqish maqsadga muvofiq bo'lmagan, sudlangan va jarayoni hali yakunlanmagan shaxslarga esa chiqish vizasi berilmaydi, deydi Ichki ishlar vazirligi rasmiysi.